Assalomu alaykum do'stlar. Bugun men sizlarga qanday qilib 36 ta koronadan shu telefonda uyda o'tirgan holda O'zbekistonga pul jo'natish haqida aytib bermoqchiman yoki ko'rsatmoqchiman desam to'g'riroq bo'ladi. Tak, bizga Play Marketga kirish kerak bo'ladi va Play Marketdan Так, скачать кылыш керек болады. mp3lar.com тақдим етеді. Денежный перевод деп жазамыз. Так, смотреть корону. Установканы басамыз. Установка большой китамыз. Куштай учып асыл бағдан. Wi-Fi o'chirib qo'ydim zirni. Suvastiklanadi. Musofirlik nonin yeganlari. Sinovga bo'lyapti. Uzoq-uzoqlarda yurganlar. Baxt va omadin izlaganlar. O'z xalqidan uzoq bo'lganlar. Demak, открыть tugmachasini bosamiz. Menga hamma prilasini uzoqlardan yurganlar qilganim uchun ko'p turmadim. Tak, bu yerda 5 xil tilda, ya'ni ruscha, o'zbekcha, tojikcha, qozoqcha, qirg'izcha tanlash mumkin. Kimga nima ma'qul bo'lsa, mayli men ko'pchilik ma'qul bo'lishi mumkin. O'zbek tilini tanlayman. Tak, bank kartasidan pul o'tkazmalari, Visa, Mastercard, Mir kartalaridan pulni onlayn bosib beradi. Vositachilik haqqi 0% bo'lgani komissiya deymizu o'sha hech qanday komissiya olmayotgan banka platejniy sentr tizimi pul o'tkazmasini yuborish vaqtida kursi bo'yicha dunyoning 30dan ortiq davlatidan olish 49 mingdan ortiq xizmat ko'rsatish hujjatlari uchrashni bosamiz просматривать SMS-сообщения, разрешить его сам. Да, пароль из автоматически, разрешить его сам не изучен. Сейчас халы брорта хам оттенит o'tkazmani yuborish qolisangiz o'tkazmani yuborish tugunchasiga qolisangiz tugunchasiga bosasiz tak to'lov uchun rossiya banki tomonidan chiqarilgan kartadan foydalaning albatta tanlovni eslab qolish tugunchasini bosib qo'yamiz har safar so'ramaslik uchun va keyingi o'zbekiston olinadigan summa ya'ni o'zbekistonga qancha jo'natmoqchi bo'lsangiz o'shani yozasiz biz misol uchun yozamiz $500 deylik так usd dollar bu yerda valyuta tanlash mumkin yevro ammo biz dollarni tanlaymiz так bugungi kurs bo'yicha $1.5820 demak $500 29100 rublni tashkil qiladi keyingisi uchinchi bosqich oluvchi haqida ma'lumot yozamiz так oluvchi haqida bu yerda ikki xil bo'ladi mening kontaktga kirib bu yerdan qidirsangiz bo'ladi kimki bo'lsa men esa bunday qilib o'zim bironta mening ichimdan topilman так 451-2669 deylik familiya imi o'chishdi bu yerda endi biz kirill harflari deb yozsak yaxshiroq bo'ladi farqi yo'q mayli lotin harfida yozaylik oluvchi chunki bizda hammasi lotin alifbosida pasportlarimiz ingliz va lotin alifbosida shuning uchun ketdik men o'zimga yuborib qo'yaman o'zimga yozaman
Demak, galochka qo'yamiz. Familiya ismi sharifi oluvchining shaxsini tasdiqlovchi hujjatda ekabir to'ldirilganligini tasdiqlayman. Bunga galochka qo'ydik. Keyingisi MP3larni haqida ma'lumot. Yuragida ma'lumotlar. Olis yurtda yurganlar bidor bo'lsin deya Alloh o'zi yor. Yot yurtlarda rizqing berganlar. Musafirlik nonin yeganlar qushday uchib asl bog'dan tak shaxsni tasdiqlovchi hujjat pasport seriya raqami buni endi o'zimga yozmoqda jon qadrini shunda bilganlar berilgan kuni ko'pchilik shu yerda adashtiradi shu joyiga o'zini tug'ilgan yerini yozib qo'yadi bu xato kim tomonidan berilgan degan joyiga Evvelde Uzbekistan deb yozsak bo'ladi. Tug'ilgan joyi. Tug'ilgan joyi. Tak, aholi punkti. Nima yozsak bo'ladi. Bu yerga tug'ilgan viloyatingdan bo'lib qo'ysangiz. Endi mana tug'ilgan sanasi. Tug'ilgan sanasi endi hamma o'zini tushunmoqchi bo'ldi. Mehnat qilib qahratanda ham tinim bilmay sanatonda ham to'ydim deya qora nonga ham Shintishga qo'yib kelganlar Musafirlik nonin yeganlar Har dam yashanar suv havasda Tashvish tugamas har nafasda Bolam deya bo'lsa ham xasta To'g'ri yo'l deb xato qilganlar Musafirlik nonin yeganlar Ko'chaga o'zingiz registratsiya qilingan joyga O'z xalqidan uzoq qolganlar musofirlik nonin yeganlar 5-chi qadamga keldik bu yerda o'sha qilayotgan operatsiyamizni boshqacha to'g'rimi to'g'rimi tekshirib ko'ramiz demak ketyapti O'zbekistonga 500 dollar o'qcha chagaklar qo'shildi shu momentda O'zbekiston bo'lgan sanasi telefon raqami ro'yxatdan mamlakat shu kim tomonidan berilgan demak hammasi to'g'ri deymiz tasdiqlash oxirgi bosqich bu yerda bizga o'sha qaysi kartadan to'lamoqchi bo'lsak o'sha kerak meniki Sberbank karta shuning uchun Sberbank kartamni bu yerga 16 raqamdan iborat bo'lgan o'sha to'rtga bo'lingan to'rttali raqamlar bor. Uzoqlarda yurganlar, uzoqda yurt qadrin bilganlar, yurar so'ngi pushaymon qadam, musofir nonin yeganlar, uzoq uzoqlarda yurganlar. O'z xalqidan uzoq qolganlari musofirlik nonin yeganlar biroz kutamiz bu yerda san uzoqlarda yurganlar bir necha soniya vaqt kerak bo'ladi mana endi bu yerga tak Sberbank sizni qaysi nomerga ulangan bo'lsangiz kartangiz o'shanga kod jo'natadi 900mp3lar.com parol 375106 yozamiz 375106 отправить kutamiz bank kartasida operatsiyani bajarish uchun yetarlicha mablag' albatta yetarlicha mablag' yo'q mablag' bo'lgan vaqtda esa unaqa
chiqmaydi-da, o'sha sizni taqdim etadi. Yubormangiz, muvaffaqiyatli bajarildi deydi va o'sha perevod nomeri shu oynada chiqdi, shu oynada chiqadi va O'zbekiston nomer ko'rsatgan, O'zbekistonda ko'rsatilgan nomerga ham o'sha nomer boradi. Mana hozir ну вот сейчас нас будет я чем назад отказный раз на цифры в покупку хорошо сегодня было мне видео обзор мы стояли умит хламанки сценарий макул был да а я макул кем я был все лайк посмотрим на сейчас подписаться посмотрим